Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari. Sizning e'tiboringizga so'nggi kunlar o'zbek futbolida sodir bo'lgan eng muhim voqealarni yetkazishga harakat qilaman. O'zbekiston milliy terma jamoasi uchrashuvi bekor qilindi. Neftchi ajoyib xaridni amalga oshiryapti. Shahzod Ubaydullayev Neftchi a'zosiga aylanmoqda. Navbahorda rebranding logotipini jamoa o'zgartirmoqchi. Oybek Nurmatov Dinamo futbolchisiga aylandi. Avazbek Olmasaliyevning transferi qiziqarli kechmoqda. Dastlab mavsum avvalida yo'q paxtakor, keyin yana bunyodkor futbolchiga aylandi mana shu futbolchi. Shuningdek, Dilshod Saidov va Shahboz Jo'rabekov bugun o'z tug'ilgan kunini nishonlayapti. O'zbekiston milliy terma jamoasidan boshlaymiz. O'zbekiston milliy terma jamoasining Yangi Zelandiyaga qarshi uchrashuvi bekor qilindi. Sabab sifatida koronavirus ko'rsatilgan. Raqibning 12 nafar futbolchisi kasallikka chalingan, shundan kelib chiqib har ikkala tomon uchrashuvni bekor qildi. Birinchi galda futbolchilarning sihat salomatligi turadi. O'zbekiston milliy jamoasi o'rtoqlik uchrashuvsiz qoldi, nima bo'ladi degan savol bo'ldi. An'ana davom etdi, ya'ni O'zbekiston terma jamoasi ikkiga bo'linib, oqlar va ko'klar o'zaro bahs olib borishdi. Bu holat O'zbekistonga begona emas. Assalomu alaykum, paxtakorchilar, tuzumsizlar. Yangi Zelandiya bilan o'yin atmen o'yindan keyin O'zbekiston o'ziga o'zi bo'lib o'ynashyapti bolalar. Neftchi ajoyib transferni amalga oshiryapti. Hujum chizig'iga so'nggi vaqtlar legioner sifatida xorijda o'ynayotgan o'yinchi Shahzod Ubaydullayevni qo'shib oldi. Bu futbolchini Mash'al, Andijon tarkibidagi o'yinlari orqali yaxshi bilamiz. So'nggi mavsumni yurtimizda Metallurgda o'tkazgan edi Ubaydullayev. Neftchida oldingi chiziqda markaziy hujumda Ulug'bek Hoshimov bilan o'ziga xos tandem hosil qiladi yoki o'zaro raqobatga kirishadi. Xullas, Neftchi oldingi chiziqda ikkita ajoyib hujumchi o'ynaydi joriy mavsum. Judayam zo'r transfer, to'pralardan biri bo'lishi mumkin Ubaydullayev. Navbahor jamoasi logotipini o'zgartirmoqchi, bilasiz, lochinlar o'ziga xos qizil emblemaga ega edi. Endi rangni ko'k qilmoqchi. Mana sizning e'tiboringizga taqdim etyapmiz. Biroz trollarga ham sabab bo'ldi mana shu jarayon. Bilmadim yakun qanday bo'ladi, lekin jamoa vakillari bilan suhbatlashganimizda mana shu holat haqiqat ekanligini ma'lum qilishdi. Dinamo jamoasi transferlarni davom ettirayapti. Dinamo bu gal Oybek Nurmatovni tarkibga qo'shib oldi. Oybek Nurmatov so'nggi mavsumni, ya'ni o'tgan yilgi mavsumni Sog'diyona va Mash'al jamoalari safida o'tkazgan edi. Hujumkor yarim himoyachi, anchagina yaxshi transfer desak bo'ladi Dinamo uchun. Dinamo Nasaf vakillarini tarkibga qo'shib oldi legionerlar va mana endi Oybek Nurmatov. Xullas, samarqandliklardan ham joriy mavsum nimadir kutsak bo'ladi. To'g'ri, medallar uchun kurasha olmaydi, baribir chempionatda jon saqlab qolishni maqsad qilgan Dinamo. Omad tilaymiz. Avazbek Olmasaliyev atrofida bir qiziq holat yuzaga keldi. O'tgan mavsum bunyodkor safida harakat qilgan, asli yarim himoyachi bo'lgan, lekin himoyada o'ynagan futbolchi Paxtakorga ko'chib o'tganligi haqida ma'lumot tarqatilgan edi. Paxtakor mana shu o'yinchini rasman tanishtirdi ham o'z Telegram sahifasi orqali, lekin kecha ma'lumot berildi. Futbolchi bunyodkor bilan shartnoma imzolagan, 2022 yilgi mavsumni qaldirg'ochlar safida o'tkazadigan bo'layapti. Shunaqa, bizda hali mavsum boshlanmasdanoq futbolchilar jamoalarini o'zgartirib yuborishadi. Vaholanki 6 oy 1 yilni ham kutib o'tirishmaydi. Shuningdek, Dilshod Saidov Nasaf jamoasi vakili Shahboz Jo'rabekov Sug'diyona vakillari o'z tug'ilgan kunini nishonlashmoqda. Har ikkalasi katta iqtidor desak bo'ladi. Saidov allaqachon terma jamoa safiga taklif etildi, o'ynayapti qanotda. Shahboz Jo'rabekov ham O'zbekiston milliy jamoasiga nomzod futbolchi. Har ikkala o'yinchini tabriklab qolamiz. Ushbu futbolchilarning muxlislari bor, ular ham bugun futbolchilarni tabriklash imkoniyatiga ega. Bugun nisbatan qisqaroq videoni taqdim etdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Hozircha xayr, salomat bo'ling.